Semirib ketyapman-da. Semirmayapsan. E, kasha suzib beraymi? Yemadingiz. Bog'chada to'yganman. Voy bu, shuncha kashani kimga qildim bo'lmasam? Больница ga bor hammasini. Voy, холодильник da turadi. Isitib beraman, sut aralashtirib. Qorningiz ochsa, har kuni kasha yeysiz. Bir qozon kasha bor. Ha, aytgancha, sizni kiyimlaringizni dazmol qilishim kerak. Senmi? Ha, men? Taksidan berib yuborotding uyingga. Kim dazmol qilib beryotgandi? Voy. Siz qachon ko'rishga ulgurdingiz? Ishdasiz-u? Podyezdagi kamerani men qo'ydirganman, если. Kim kiryapti, kim chiqyapti, hammasini ko'rib o'tiribman. Siz hali meni kameradan ham kuzataman deng. Nima deb o'ylovding? Ish qilib yotoqxonada yo'qmi? Yo'q, xotiramni qo'ymagan. Kiyimlarimgacha, kiyimlarimga qo'ymaganmisiz mana bunaqa kichkinasidan? Yo'q, ja unchaligiga bormayman. Ha, osmagansiz demak. Ha? Kamera o'rnatiladi, osilmaydi. Ha, o'rnatiladi. Yaxshi. Bo'lmasa chiroqlarni o'chirib kiyim almashtirishimga to'g'ri kelarkan-da. Chiroqni o'chirib ko'p narsalar qilsa bo'ladi. Voy, yo'q. Suyuq o'tir. Telbasiz. Ishqingda.